Salom do'stlar, men ham bitta YouTube kanal ochdim. Beyot Polk 01 kanali meniki, bilasizlar. Yana bitta YouTube kanal ochdim. Unga ham obuna bo'lib qo'ysalaring, narsa bo'ladi. Sizlardan вообще rahmat sifatida judayam yaxshi ko'raman sizlarni. Короче, rahmat. O'shanga o'tib obuna bo'lib qo'ysalaring. Bekobod 01. Mana shu. Xuddi mana shu Bekobod 01. Bu yoqda ham judayam qiziqarli va zo'r videolar olib boraman. Mana shunga o'tib shunday obuna bo'lib qo'yasizlar. Ko'ryapsizlar, aktiv umuman yo'q. 17 tagina просмотр 11 kunda. U kamda. Просмотр larim вообще kam. Uncha chiqmayapti topga, reyting ortmayapti. Shuning uchun sizlardan yordam so'rayman. Bu yoqda ham juda qiziqarli. Kommentariyaga o'tib nima o'yinlarimizni o'ynashimni aytsalaring, друзья tashlab qo'ysalaring olaman. PUBGda ham borman, Robloxda ham borman. Xullas, shunaqa, sog' bo'lasizlar, charchamanglar.